Biosferadagi tirik moddalarning xususiyatlari va funksiyalari. Tirik modda. Qaysi sistematik birlikka mansubligidan qat'iy nazar, biosferaning barcha tirik organizmlari yig'indisi tirik modda deb ataladi. Bundan avvalgi mavzuda gaplashdik. Vernadskiyning biosfera haqidagi ta'limotida tirik modda tushunchasi va tirik moddalarning biosferadagi roli to'g'risida g'oyalar asosiy o'rinni egallaydi. Yani biosfera haqidagi ta'limotda asosan Vernadskiy tirik organizmlar va tirik organizmning biosferaga ta'siri, ya'ni uni hosil qilishi haqidagi ko'p ma'lumotlarni keltiradi. Tirik moddalarning xususiyatlari. Tirik moddalar notirik moddalardan farq qilib, bir qancha o'ziga xos xususiyatlarga egadir. Ularning har birini birin-ketin ko'rib chiqamiz. Qiyinsa, tirik organizmlar harakatlanish, o'sish va ko'payish orqali muhitda tez tarqaladi va muhitni yashash mumkin bo'lgan barcha bo'shliqlarni egallash xususiyatiga egadir. Aynan tirik organizm yashaydigan barcha bo'shliqlarni egallash xususiyati ayniqsa eng yuksagi bu insonlarga tegishli. Bundan avvalgi mavzularda gaplashdik. Tirik organizmlar harakatlanish orqali organik moddalar va energiyani bir joydan boshqa bir joyga ko'chishini ta'minlaydi. Vernadskiy tirik moddalarning faol va passiv harakatini farqlaydi. Ya'ni harakatni ikki guruhga ajratadi. Faol harakat va passiv harakatga. Organizmlarning energiya sarfi hisobiga mustaqil harakatlanishi faol harakatlanish hisoblanadi. Bu ta'rifga o'xshash ta'rifni 9-da aytgandim, 9-sinf darsligida. Passiv transport, aktiv transport bor edi. Moddalarni membran orqali o'tishda energiya sarflansa u faol tashiluvdi. Energiya sarflanmasa osmotik bosim ta'sirida bo'ladigan bo'lsa bu passiv tashiluv edi. Endi aynan faol harakatga misol qilib biz baliqlarning suv oqimiga qarshi suzishini, qushlarni yer tortish kuchini yengib o'tish holatlarini biz faol harakatga misol qilishimiz mumkin bo'ladi. Bilasiz, tabiiy kuchlar, yerning tortish kuchi, gravitatsiya ta'sirida harakatlanish bu passiv harakatlanish hisoblanadi. Passiv harakatlanish hamma joyda mavjud. Ya'ni u yerda siz hech qanday energiya sarflamaysiz. Bitta misol keltiraman. Balandlikdan toshni tashlab yuboradigan bo'lsangiz, u harakatlanadi. Lekin bu harakat hech qanday energiya talab etmaydi. Bu harakat tabiiy kuch ikkita narsa. Yerning tortish kuchi, ya'ni gravitatsiya qonunlari asosida boradi. Ikkinchi xususiyat. Tirik organizmlarning hayotiy jarayonlari, kimyoviy reaksiyalari tartibli ravishda kechadi. Reaksiyalarning tezligi odatda juda ham yuqori bo'lib, bu mazkur jarayonda ishtirok etadigan fermentlar faolligi bilan bog'liqdir. Bilasiz, biologik faol moddalar, fermentlar, gormonlar, vitaminlar tirik organizmlardagi hayotiy jarayonlarni boshqaradi. Va tirik organizmlardagi kechadigan har qanday jarayon reaksiyalar tartib, ma'lum bir tartib asosida va juda jadal, tez sur'atlarda amalga oshadi. Va bu jarayonlarning barchasi fermentlarning faolligi bilan bog'liqdir. Uchinchi xususiyat tirik modda evolyutsion yuksalish xususiyatiga ega. Bunga oddiy misol yerdagi hayot. Shu yarim milliard yil ichida ular evolyutsion yuksalish natijasida hozirgi ko'rinishga ega bo'ldi. To'rtinchisi, tirik moddalar adaptatsiya xususiyatiga ega, ya'ni tashqi muhit sharoitlariga moslasha oladi, ya'ni yuksak darajada moslashadi. Beshinchi xususiyat, tirik moddada hosil bo'ladigan kimyoviy bog'lar o'zida katta energiya saqlaydi. Shuning uchun ham tirik modda quyosh energiyasini transformatsiya qiladi va o'zida to'playdi. Biz tirik moddalar deganda doim organik moddalarni, ya'ni organik moddan iborat bo'lgan mavjudotlarni tushunamiz. Har qanday organik modda o'zining kimyoviy bog'larida energiya tutadi. Shu xususiyati bilan u anorganik moddalardan farq qiladi. Chunki organik modda tarkibidagi kimyoviy bog'lar juda katta energiya to'playdi. Siz buni aynan glukozani Krebs sikli, ya'ni moddalar almashinuv jarayonida ko'rdingiz. 1 mol glukoza o'zi 2800 kilojoul energiyani tutishini yoki tez tarkibdagi har bir makroergik bog' o'zida 40 kilojoul miqdorida energiya tutishini juda yaxshi bilasiz. Va aynan tirik organizmlar ichki kimyoviy bog'larda energiyani to'planishi bizga quyosh energiyasini transformatsiya qilish va to'play olish imkonini beradi. SSLarning 9-da aytgandim, o'simliklarning kosmik ahamiyati quyosh energiyasini kimyoviy energiyaga aylantirishdir.
Yo'q, xususiyat bu tirik organizm, ya'ni o'simliklarga xos xususiyatdir. Tirik modda morfologik va kimyoviy xilma-xilligi bilan ta'riflanadi. Ko'payish xususiyati tufayli ularda avlodlar almashinuvi, ya'ni yangilanish kuzatiladi. Tirik moddalar barchasi morfologik va kimyoviy xilma-xilligi bilan bir-biridan farqlanadi. Ular ko'payish xususiyati tufayli avlodlar almashinadi va yangilari xosil bo'ladi. Ya'ni yangilanadi, almashinadi va yangilanadi. 7-chi xususiyat, oxirgi xususiyat bu tirik modda alohida individlardan iborat bo'ladi. Ya'ni har qanday tirik modda bu alohida individdir. Individlar esa populyatsiyalardan hosil qiladi. Har qanday populyatsiyalar, ya'ni har xil populyatsiyalar yig'imiz esa biotsenozlarni hosil qiladi. Bu dars siklarda 9-chi darsda ham, 10-chi darsda ham ko'rdik va bu yerda ham keltirilyapti. Tirik moddalarning funksiyalari. Vernadsky tirik moddalar biosferani o'zgartiruvchi kuch sifatida asosiy rolni bajaradi deb hisoblaydi. Buni avvalgi ta'riflarda ham ko'rdik. Mana siz bu yerda 42-chi rasmga diqqat bilan e'tibor berib, bu yerdagi hozirgi kunga biosfera qiyofasini ma'lum bir qismini tasavvur qilishga harakat qilib ko'rasiz. Mana chuqur qismda yerni eng chuqur qismida ham hayot shakllari mavjud, tuproqni ichida ham hayot shakllari mavjud va havo muhiti atmosferada ham hayvonot dunyosi vakillarining tirik hayot mavjuddir. Lekin ularni barchasi ozon ekranidan pastda turibdi. Buni avvalgi mavzularda biz gaplashdik. Tirik moddalar aynan tirik moddalarning funksiyasida aytdik, Vernadsky tirik moddalarni biosferani o'zgartiruvchi kuch sifatida asosiy rol bajaradi deb hisoblaydi. O'zining mashhur biosfera asarida tirik moddalarning funksiyasini ko'rib chiqadi. Hisob qiling, biosfera asari bu Vernadskyga tegishli asardir. Olimlarni juda ko'p asarlarini ko'rdik. Olimlarning asarlari bilan to'g'ri juftlab ko'rsating degan test mavjud. 2018 yili bu test beriladi Davlat test markazi tomonidan va yana qayta berilishi mumkin. Olimlarning asarlari bilan bog'liq bo'lgan testlar. Shuning uchun har birini yaxshi eslab qolishga harakat qiling. Hozirgi vaqtda biosferani funksiyalarini bir necha funksiyalari bir-biridan farqlanadi. Yani hozirgi kunda biosferani funksiyalarini biz energetik funksiya, konsentratsiyalash funksiyasi, destruktiv funksiya, muhitni yaratish funksiyasini, yazar almashinish funksiyasi, oksidlanish qaytarish funksiyasi va transport funksiyalariga ajratamiz. Yani har biri bilan birma-bir tanishib ko'ramiz. Birinchisi energetik funksiya. Energetik funksiya tirik organizmlarning quyosh energiyasini o'zlashtirib, uni organik moddalar kimyoviy bog'lar energiyasiga aylantirishi va ozuqa zanjiri bo'ylab o'tkazishda namoyon bo'ladi. Avval aytdim, yerdagi hayot energiya bilan bog'liq. Energiyaning yagona manbai bu bizda hozirgacha quyosh hisoblanadi. Tirik modda yer va koinotni fotosintez jarayoni orqali bog'laydi. Bu juda ham to'g'ri ta'rif, ya'ni tirik moddalar, tirik organizmlar, xususan o'simliklar yer va koinotni fotosintez jarayoni orqali bog'laydi. Ya'ni biz koinotdagi quyosh energiyasini fotosintez jarayoni orqali o'zlashtiramiz va yerda hayotni ta'minlaymiz. Buni har bir abituriyent menimcha tushunib yetishi shart. Energetik funksiya tufayli ekotizimlardagi yo'qotilgan energiya o'rni qoplanadi va biosferadagi hayot davomiyligi ta'minlanadi. Doimiy ravishda biz quyoshdagi energiyani qabul qilamiz va tirik organizmlar sarflagan energiya o'rnini qondirib boramiz. Tirik moddada to'plangan energiya hisobiga yer yuzidagi barcha hayotiy jarayonlar amalga oshadi. Siz buni juda yaxshi bilasiz. Energiya qisman issiqlik ko'rinishida tarqalsa, qisman qazilma ko'rinishida to'planishi ham mumkin. Ya'ni o'simliklar tomonidan o'zlashtirilgan energiyani ma'lum bir qismi, masalan, siz ozuqa parchalanadigan bo'lsa, bilasiz, bir molekula glyukoza parchalansa 2800 energiya chiqadi. Lekin uning atigi 1520 kilojoulli o'zlashtiriladi, 1280 kilojoulli esa issiqlik sifatida tarqalib ketadi. Bu juda ham yaxshi sizga ma'lum. Endi qazilma ko'rinishida to'planib qolishiga misol qilib, biz mana torf, neft va tosh ko'mir kabilarni misol qilib olishimiz mumkin. Ular tarkibida juda ko'p organik moddalar
yani to'liq parchalanmagan organik moddalar borligi sababli ham biz ularni oksidlash, ya'ni yoqish orqali ulardagi energiya olishimiz mumkin. Bu holat juda ham keng qo'llaniladi hozirgi kunda. Ya'ni neftdan olinadigan benzin, salarka kabi yoqilg'ilar yoki tosh ko'mirni yoqish, ya'ni oksidlash yordamida undagi energiyadan biz foydalanamiz hozirgi kunda. Konsentratsiyalash funksiyasi. Tirik organizmlarning hayotiy jarayonlarida ayrim moddalar to'planish xususiyati va aynan tirik organizmlarni konsentratsiyalash funksiyasi hisoblanadi, ya'ni to'plash funksiyasi. Bu funksiya tufayli tirik organizmlar tashqi muhitdan biogen elementlarni o'zlashtiradi va to'playdi. Har qanday tirik organizm tashqi muhitdan ma'lum bir moddani qabul qiladi. Ayniqsa suv orqali qabul qilingan suvni iste'mol qilganda suv bilan birgalikda unda erigan mineral moddalar ham kiradi tanangizga. Tirik modda tarkibida vodorod, uglerod, azot, kislorod, natriy, magniy, kremniy, oltin gugurt, xlor, kaliy va kalsiy kabi elementlar, ya'ni anorganik moddalar miqdori juda ham ko'pligini bilasiz, shuning uchun biz bularni makroelementlar guruhiga kiritamiz. Ularning har biri ma'lum bir funksiyani bajarishi, uning ismi darsidan sizga ma'lum. Tirik organizmlarda uglerod miqdori ko'p hisoblanadi, chunki uglerod barcha tirik organizmlar tarkibida uchraydi. Ya'ni organik modda tarkibida uglerod mavjud. Metallar orasida miqdor jihatdan kalsiy birinchi o'rinni egallaydi. Demak, metallar ichida kalsiyni tirik organizmdagi umumiy elementlar miqyosida esa uglerod birinchi o'rinni egallaydi. Ohaktosh konlarida hayvonlarni ohakdan iborat skelet qoldiqlari hisobiga aynan ohaktosh konlari hosil bo'ladi. Avvalam aytdim, chunki hayvonlar o'zida ohakni to'plash natijasida ularda ohak skelet hosil bo'ladi. Ular nobud bo'lgandan so'ng ohak skeletlar koloniyasi to'plami ohaktosh konlarini hosil qiladi hozirgi kunga. Buni siz 7-sinf zoologiya darsligida foraminiferlarda ko'rdingiz. Qadimgi foraminiferlarning qoldiqlari hozirgi kunga ohaktosh konlarini hosil qiladi deb yozilgandi. Keyingisi bulutlar, diatom suvatlar, nursimonlar kremniyni to'playdi. Ashlab eslab qoling buni, siz bulutlarga oid bo'lgan ma'lumotlarni juda ko'p ko'rdingiz. Eralarda ko'rdingiz, aynan bundan tashqari vegetativ ko'payishda ko'rgandik. Yoki rassuda, ya'ni Aristotelda berilgan edi ma'lumot, zoofitlar guruhiga kirgandik bulutlarni. Endi qaytaraman, bulutlar diatom suvatlari va nursimonlar o'zida kremniyni to'playdi. Qo'ng'ir suvatlar esa o'zida yodni to'playdi. Qo'ng'ir suvatlardan sizga ma'lum bu laminariya. Dengiz Yapon laminariyasi o'zida yodni to'playdi. Shuning uchun ham u hozirgi kunda ko'p iste'mol qilinadi. Umurtqali hayvonlar skeletida esa biz fosforni ko'p miqdorda to'planishini bilishimiz kerak. Ruxsatni yaxshilab e'tibor bilan yodlaysiz. Tirik moddalarning destruktiv funksiyasi, ya'ni parchalash funksiyasi. Destruktiv funksiyasi nobud bo'lgan organizm tarkibidagi organik birikmalarni parchalanishi va minerallashuvi yoki tog' jinslarining yemirishidan hosil bo'lgan mineral moddalarning biokimyoviy aylanishiga, ya'ni biogen migratsiyasiga jalb etilishi kabi jarayonlar tushuniladi. Qisqasi destruktiv funksiyasida bu organik moddalarni parchalab minerallaydi, minerallashtiradi yoki tog' jinslarini yemirish orqali ulardagi mineral moddalarni biokimyoviy aylanishga, ya'ni biogen migratsiyaga jalb etadi. Natijada biogen moddalar hamda biogen va biogen hosil bo'luvchi moddalar paydo bo'ladi. Bu ikkita jarayon natijasi mana oddiygina organik birikmani parchalanish natijasi biogen moddalar hosil bo'lsa, tog' jinslarini yemirish natijasi biogen va biogen hosil bo'luvchi modda, ya'ni tuproq hosil bo'ladi. Shu haqda ma'lumot keltirilyapti. Tog' jinslarining yemirishi muhim jarayon hisoblanadi, chunki tirik organizmlarning destruktiv funksiyasi tufayli litosferadan ajralgan mineral moddalar davriy aylanishga qo'shiladi. Bakteriya, ko'k yashil suvatlari, zamruqlar va leshaniklar tog' jinslarini kimyoviy moddalar yordamida yemiradi. Buni yaxshilab eslab qoling. 9-sinf darsligida ham buni ko'rgandik.
tuproq hosil bo'lish jarayonida ishtirok etishi, ya'ni ko'k yashil svodlari va leshanliklar. Organik birikmalarning minerallashuvi tufayli hosil bo'lgan kalsiy, kaliy, natriy, fosfor, kremniy kabi biogen elementlar moddaning biokimyoviy aylanishiga qo'shiladi. Muhit yaratish funksiyasi. Muhit yaratish funksiyasi muhit, ya'ni litosfera, gidrosfera, atmosferaning fizikimyoviy xususiyatlarini o'zgartirish orqali tirik organizmlar yashash uchun qulay sharoit yaratishi bilan belgilanadi. Shu funksiya yuqorida ko'rib o'tilgan energetik va destruktiv funksiyasi bilan bog'liqdir. Tirik organizmlar energetik va destruktiv funksiyasidan foydalanib, o'zi uchun yashash muhiti yaratadi. Aynan shu funksiyasi natijasida quyidagi muhim hodisalar ro'y beradi. Ya'ni bular: birlamchi atmosferadagi gazlarning tarkibi va birlamchi okean suvining tarkibi o'zgaradi. Litosferada cho'kindi jinslar qatlami, quruqliklarda esa unumdor tuproq qatlami hosil bo'ladi. Ya'ni muhit yaratish funksiyasi, ya'ni energetik va destruktiv funksiya ikkita hodisa natijasida tirik organizmlar o'z uchun yashash muhiti yaratadi. Ya'ni birlamchi atmosferada gazlar tarkibi o'zgaradi. Chunki bir xil davrda atmosferaning tarkibi hozirgi kungi hayot, hozirgi atmosfer tarkibiga o'xshash bo'lmagan. U davrda havo tarkibi deyarli kesilib bo'lmagan. Lekin o'simliklar paydo bo'lishi hisobiga havo tarkibida karbondioksid miqdori kamayib, kislorod miqdori oshadi. Bu demak, tirik organizmlar o'z uchun muhit yaratdi, kislorodli muhit yaratdi. Endi birlamchi okean suvining tarkibini o'zgarishi. Bu holatda aynan tog' jinslarini hosil bo'lishi va tog' jinslarining yemirilishi natijasida tuproq hosil bo'ladi yoki o'sha tog' jinslaridagi minerallar maydalashib suvda eriydigan ko'rinishga keladi. Va suv yog'ingarchilik natijasida shu moddalar erishi oqibatida ular suv havzalariga, daryolarga, okeanlarga, dengizlarga borib quyiladi. Bu esa birlamchi okean suv tarkibini o'zgartiradi. Hozirgi kunda bilasiz, okeanlar suvining tarkibida sho'rlanish darajasi 30%gacha bo'lishi mumkin. Endi litosferada cho'kindi jinslar qatlami, bu sizga juda ham ma'lum va quruqlikda unumdor tuproqdan hosil bo'lishi ham bu tirik organizmlarning hayot faoliyati bilan bog'liqdir. Bu natijasi ular o'z uchun qulay muhit sharoiti yarata oladi. Gazlar almashinish funksiyasi. Gazlar almashinish funksiyasi tirik organizmlar tomonidan gazsimon moddalarni o'zlashtirilishi va ajratilishi orqali atmosferaning gaz tarkibi doimiyligini saqlab turishida aks etadi. Ya'ni gazlar almashinish jarayonida tirik organizmlar gazsimon moddalarni o'zlashtirishi va ajratishi bilan bevosita bog'liqdir. Kislorod fotosintez jarayonida, karbon dioksid esa nafas olish jarayonida ajraladi. Bu siz uchun yangilik emas. Yer ostida hosil bo'lgan metan gazi metan hosil qiluvchi bakteriyalar tomonidan organik birikmani parchalanish natijasida hosil bo'ladi. Demak, metanning hosil bo'lishi bu bakteriyalarning faoliyati bilan bog'liq bo'ladi. Ya'ni metan hosil qiluvchi bakteriyalar organik moddani parchalaydi va metan gazini hosil qiladi. Tirik organizmlarni gazlar almashuv funksiyasiga destruktiv va muhit yaratish funksiyalarining yig'indisi sifatida ham qarash mumkin. Demak, bevosita muhit yaratish funksiyasi energetik va destruktiv funksiya bilan bog'liq bo'lsa, qarasak, gazlar almashuv funksiyasi destruktiv va muhit yaratish funksiyasi yig'indisi sifatida ham qarashimiz mumkin ekan. Oksidlanish qaytarish funksiyasi. Oksidlanish qaytarish funksiyasi tirik organizmlarda sodir bo'ladigan kimyoviy moddalarning oksidlanishi va qaytarilish jarayonlarida aks etadi. Masalan, fotosintez jarayonida karbon dioksid gazi uglevodgacha qaytariladi, ya'ni glyukozani sintezlanishini tasavvur qiling, ya'ni 6 molekula karbon dioksid hisobiga 1 molekula glyukoza, ya'ni 180 gram glyukoza sintezlanadi. Endi nafas olish jarayonida esa uglevodlar karbon dioksid va suvgacha oksidlanadi. Yoki buning aksi, 1 molekula glyukoza parchalansa, 6 molekula karbon dioksid va 6 molekula suv hosil bo'ladi. Endi ATFdan hosil bo'lgan suvni navbatga o'rganim yo'q. Kimyosintezlovchi bakteriyalar faoliyati temir atomlarining oksidlanish darajasini o'zgartiradi. Ya'ni temir bakteriyalari hisobiga temir valentligi o'zgarar edi. 2 valentlilik, 3 valentlilik uchun bilasiz. Oksidlanish qaytarish funksiyasi tirik organizmlarga
xos muhit yaratish funksiyasi bilan o'zaro bog'liq hisoblanadi. Ya'ni o'kislanish qaytarish hisobiga tirik organizmlar o'z uchun muhit sharoitini yaratadi, yashash muhitini yarata oladi. Va transport funksiyasi. Transport funksiyasi moddalarning og'irlik kuchiga qarshi va gorizontal yo'nalishda bir joydan boshqa bir joyga ko'chishidir. Ya'ni transport funksiyasi moddiy ta'rif berilyapti. Moddalarning og'irlik kuchiga qarshi gorizontal yo'nalishda bir joydan boshqa bir joyga ko'chishi bu transport funksiyasi yoki harakatlanish deb ataladi. Ma'lumki, sayyoramizda moddalarni harakatini yerning tortish kuchi belgilaydi. Bo'yi aytganimdek, yerni tortish kuchi natijasida passiv harakat yuzaga keladi, bunda hech qanday energiya sarflanmaydi. Anorganik moddalar qiyalik bo'ylab o'zi yuqoridan pastga harakatlanadi. Endi daryolar, muzliklar, qorlarni, daryolarni, muzliklarni, qor ko'chkilarini harakati ham aynan shu oddigina yerning tortish kuchi natijasida hosil bo'lgan harakatga misol qilib olishimiz mumkin. Endi tirik moddalarda esa bunday holatni buning aksi kuzatiladi, ya'ni pastdan yuqoriga, okeanlardan quruqlikka tomon harakatlana olish hodisasini ko'rishimiz mumkin. Chunki oddigina bir misol keltiraman, siz bemalol tog'ni ustiga chiqa olasiz, ya'ni pastdan yuqoriga harakatlana olasiz har qanday tirik organizm. Va buni natijasi siz o'zingiz bilan birga juda ko'p kimyoviy moddalarni olib chiqishingiz mumkin. Ya'ni tirik organizmlar hisobiga moddalar bir muhitdan boshqa bir muhitga ko'chib o'ta oladi. Tirik moddalar faol harakati tufayli tirik organizmlar ishtirokida turli moddalar va atomlar migratsiyasi sodir bo'ladi. Tirik moddalar yordamida kimyoviy moddalarning migratsiyasini Vernadsky atomlarning Bergen migratsiyasi deb atagan. Aslida eslab qoling, tirik moddalar yordamida kimyoviy moddalarning migratsiyasini Vernadsky atomlarning Bergen migratsiyasi deb ataydi. Shunday qilib, tirik modda biosferadagi barcha jarayonlarda ishtirok etadi va muhitni tubdan o'zgartira oladigan omildir.